Mən əgər qoyladığım çürü aldı. Dağlasam mən. Qotta partiyalar. Ən qottalarım mı olar hazır? Hə. İşdə qottalar. Ən qottalar məşik ekan. Ular ən kiçikləri. Hə. Kiçikləri va qazratıldı. Yəni mən aytdım yana qot. Şunları qottalar şeriki ekan. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'shqor ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga shanba 24-iyun. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstinning oldida. Shu Elyor akamizning onalaridanmiz. Bugungi video syomkamizda akalar mana hozir mana kelib tushib, qo'ylarimiz yangi partiya. Qo'ylarimiz kelganiga hozir ertalabda chaqirishdi. Keldik, syomka qilgani hozir. Bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. Nech kilodan nech kilogacha bo'lgan holatda qo'chqorlar kelgan. Yerlardan keyin o'xshaydi. Bilan like bosib turasizlar. Obuna olmaganlar o'ng tarafga, o'ng tarafga qizil tasbih tugmasini bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Ajoyiblardan yuqori tasirli yerlar. Nechta batta soni nechta keldi? Soni 75 ta. Hammasi bir xilda shunaqami? Kichikroq, kattaroq. Pul partiya qo'yamiz. Pul partiya ekan. Zotga so'raganlar, ya kelay mana zotliklari ham kelgan, ichida go'sht yo'nalishida boqadiganlar ham kelgan, qurbonlar ham bor batta. Qurbon aytiga telefon qilsalar ham, qurbon aytiga borib qo'chqorlar ham kelgan. Bir dona olsalaringiz ham dastavka xizmatlari bor. Bir dona olsalaringiz ham dastavka xizmati bor-a? Bor, bor. Ehsonga, qurbonlikka. Bor, bor. Mana kela. Ah, semirgan narsa yo'q mana yerlarga mana. Yana xudo xolasa zo'rlaridan kelgan akalar. Telefon qo'zalar ham bo'ldi. Buni hozir endi partiya qilib endi va bu hozir videoda endi qana ko'rinar, qanamiz va har xil albatta bo'ladi. Telefon qilib kelib ustiga kelib qolaganlarni tanlab olib ketishlar mumkin. Bo'lmasa ekranda nomerlar telefon qilsalar ham kattasidan, masalan, kattasidan ajratib berishadi. Masalan, kichikroqdan ajratib ko'rsatib chiroyli qilib syomkasini tashlab berishadi. Hozir ular charchoq ham chiqqan holatda. Nechta kilodan nechta kilogacha bor albatta qo'chqorlar? 70 kilodan 90 kilogacha. 70 kilodan 90 kilogacha bor-a? Qurbonlikka qo'y istaganlar ham bemalol telefon qila olgansizlar-da, akalar. Mana hozir bu holatda mana qurbon aytga yaqin bonuslar boshlaymiz deganlar o'zi o'tgan safar videomizda bonusni boshlaganlar, mana shu Elyor akamiz. Bonuslar boshlaganlar. Hayitga 200 ming, 300 ming so'mdan xudo xolasa narxini arzon qilib beramiz. Deyilgan videoda o 3-4 safar yoldingi videolarimizda aytilgan mana hayitga bir hafta vaqt qoldi. 3-400 mingdan narx tushiramiz deyapti.
yo'sh yo'nalishda boqaman degan yo'llar ham telefon qila olasizlar. Masalan, 10 tola yo'llar, 20 tola yo'llar, masalan, o'zi bittasini masalan arrendator qilib olsalar, masalan, mashina arrendator qilib olsalar, shunaqasidan 10 ta manga yo 5 ta manga aytsalar, video qilib tashlab berish bo'ladi, akalar. Asosiy ma'lumot telefonda olasizlar, endi buni sotib olishmasa ertagacha. Asosiy videosini partiya-partiya qilib ertaga chiqaramiz, xudo xolasa. Mana akalar qo'ylarni ham tushirib oldik. Xudo xolasa mana. Buni hozir partiya-partiya qilib bulamiz deyishyapti. Partiyalarni kirgizish harakat qilamiz sizlarga. Mana hurmatli obunachilar, partiyasi ajraldi. Bular eng katta partiyalar. Eng kattalarimi bo'lar hozir? Eng kattalari mana shu ekan. Ular eng kichikroqlari. Kichikroqlari faqat ajratildi, keyin mana yetta yana katta. Shundaylik kattalar sherik ekan. Partiya-partiya qilib ajratildi. Buni pullari necha puldan necha pulgacha pullari? 2,5 milliondan 5 milliongacha bor. Mana akalar boqadigan yengilroq variantlaridan. Acharchuvlari ham chiqqan, qaranglar. 2,600 degan. 15 ta son. 15 degan soni mana mana shunaqa junojichdan olib. Shu oladi. Bir xil mashinalar. 2,600 degan. Qaytdan keyin bo'lsa bunaqa yo'q. Qaytara pulini shuna narsa sotamiz. Qaytdan keyin misol 2,600 dedimmi? Ha. Shuna qo'ylar 3,000-3,100 sotamiz. Mana shunaqa nimaga ko'p bo'ladi sala. Boqma qo'yga semiz qo'ylarni sotib olgan klientlarimiz boqma qo'yga so'rasa. Xolasa bu boqmalarni ham, semizlarni ham yengiroq narx qilib berasizda telefon qilsa. Optimallashgan akalarimiz bor. 10 ta, 5 ta olsa ham chiroyli narxlar qilib berasizda. Qilib beramiz. Agarlar telefon qilaverasizlar, ekrandagi nomerlarga sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Asosiy videoni kutib qolinglar. Ertaga albatta ertalabga chiqaramiz.